Qor malikasi Hans Christian Andersen ertagi asosida. Aslmedia.net taqdim etadi. Andersen ertak va hikoyalari. Shoshmay turing, men hozir. Birinchi soyabon. Ikkinchisi. Voy. Ha. Endi salomlashsak ham bo'ladi. Sizlarni ko'rib turganimdan juda xursandman. Siz ham salomimni qabul qiling. Dunyo bolalarining do'sti Hans Christian Andersen. Qushlar, gullar, kursilar va hatto mana bu eski javon ham unga o'z ertagi hamda hikoyasini so'zlab berardi. Bir qanchasini mendan ham bilib olgan. Mana bu so'zlarni men haqimda aytgandida, Olli Lukoychalik dunyoda hech kim bunchalik ko'p ertak bilmaydi. Ha-ya. Sizga o'zimni tanishtirmabman-ku. Meni ismim Olli Lukoy. Qadimda odamlar meni tushlar xudosi deb atashardi. O'zingiz ayting, axir xudoga o'xshaymanmi? Men bor yo'g'i kichkina sehrgar odamchaman. Oqshom tushganda yostiqqa bosh qo'yib, momiq choyshabga o'ranib olganingizda, men har biringizni yoningizga oyoq uchida borib, astagina sizni tomoningizga puflayman, mana bunday qilib. Shundan keyin ko'zlaringiz yumilib, mazza qilib uxlay boshlaysiz. Ana shu onda men soyabonimni olaman-da. Masalan, mana bu rang-barangina, yaxshi, mo'min qobil bolalar ustidan aylantira boshlayman. Mana bunday. Va ular tun bo'yi tushlarida g'aroyib ertaklarni ko'rib chiqishadi. Ikkinchi soyabonim esa quloqsiz bolalarga mo'ljallangan. Uni qo'limga olaman. Bolalar uxlaganday go'yo, lekin ombordagi to'nka misol yotaveradilar. Tushlariga esa hech nima kirmaydi. Lekin ishonchim komil. Sizlarni hammangiz mo'min qobil, yaxshi xulqli va odoblisiz, urushqoq, janjalkash va erinchoq emassiz. Shuning uchun ham sizlarga ajoyib ertakni aytib bermoqchiman. Quloq soling va tomosha qiling. Qarshingizda qadimiy shahar.
Gerda, sen qayerga suv sepyapsan? Voy, nima qilib qo'ydim? Yaxshiyamki tepaga qaramadi. Osmonda bironta ham bulut yo'q. Qarasang-chi, qaldirg'och gul olib keldi. Ha, men ham senga sovg'a qilmoqchiman. Mana, uni sen uchun o'stirdim. Men esa mana buni sen uchun o'stirdim, Gerda. Rahmat. Kay, kel mana buni bir tuvakka ekib qo'yaylik. Yaxshi. Mana bunday. Ikkisi hech ham ajralmasin. Xuddi bizday. Do'st bo'lishsin. Xuddi bizday. Bir-birini yaxshi ko'rsin. Bir-birini yaxshi ko'rsin, xuddi bizday. Ha, Kay, Gerda, boryapman. ketyapman. Xayr, Gerda. Ko'rishguncha, Kay. Shunday qilib, ular bir-birini qattiq sevardi. Yozni o'zlarining kichik bog'chalarida o'tkazishar, yomg'irlar boshlanib, ortidan qora sovuq tushganda, uzoq qishki tunlar cho'kkanda Kay Gerdalarnikiga kelar va uning buvisi bolalarga ertak aytib berardi. O'tinni qo'rada qarsillab yonib turishi, deraza ortida sovuq bo'lganda boshqacha bo'ladi-da, bolalar. Qaranglar, yana qor yog'a boshladi. Uning har bir zarrasi oq bol ariga o'xshab ketadi. Bujon, bu oq bolarilar, qor zarralari qayerdan kelishadi? Aytib bering. Sovuq shimoldan bo'tam, u yerdan muz ummoni osha ayoz shamollar olib keladi. Bo'ron va tumanlar qurshovida uchadi, bolam. Ularni bari qor malikasini sodiq xizmatkorlari. O'sha yerda muz qasr bor. Bu qasrda qor malikasi yashaydi. U chiroylimi? Chiroyini ta'riflashga so'z ojizlik qiladi. U bus-butunicha muzdan iborat. Ko'zni qamashtiradigan darajada yaraqlovchi billurday muzdan, lekin tirik. Ko'zlari yulduz misol charaqlaydi. Ammo ularda mehr yo'q. Muz qasrida ko'p g'aroyibotlar mavjud. Unda muz oyna bo'lib, qor malikasi unga qarab butun bisotini ko'ra oladi, bolam. Cheki yo'q muz dalalar, muz iskanjasida qolgan dengizlar. Ko'pincha tunda u shahar ko'chalari bo'ylab yuradi-da, derazalardan mo'ralaydi. Voy, ana u. Bizga tikilib turibdi. Nega qo'rqasan? Bu yerda hech kim yo'q-ku. Qo'rqoq voy. Aytingchi, u qor malikasi bu yerga kelolmaydimi? Kelib ko'rsin-chi. Uni qizib turgan o'choqqa o'tkazib qo'ysam, bir zumda erib ketadi. Qizib turgan o'choqqa Erib ketadi. So'zlarimni diqqat bilan eshiting, muz parchalari.
butun sehrli qudratim bilan buyruq beraman. Bundan nari keting. Shamolning ayovsiz epkini bilan yer uzra aylanib uching. Zarralaringiz bilan kaltafahm odamlarni ko'zi va yuragiga sanchiling. Kimniki ko'ziga bir o'tkir zarracha kirsa, atrofida faqat yomonliklarni ko'radigan bo'lsin. Zarracha yuragiga sanchilganlar esa yovuz odamga aylansin. Yovuzlik ularning doimiy amali bo'lsin. Buyuraman, abadiy shunday bo'lsin. Qani uchinglar. Voy, birdan bo'ron turdimi? Qani bir ko'raylikchi. Yur. Voy, qor malikasi. U bu yerga qarayapti. Derazamizga qara. Bolalar, tezroq oynani yopinglar. Voy, o'tkir zarracha ko'zimga sanchildi. Yuragimga ham. Kay, menga ko'rsatchi. Bo'ldi. O'tib ketdi. Chiqib ketgan bo'lsa kerak. Gullarimiz. Ularni axlatga tashlab yubor. Buvijon! Buvijon! Yig'lama Gerda, yig'lama. Qizalog'im. Bechora Kay. Uni yuragi muz parchasiga aylanib qoldi. U Gerdani xafa qiladigan, hattoki buvisini ermak qiladigan bo'ldi. Hammasiga sababchi muz parchasi bo'lib, u avval ko'ziga, keyin yuragiga sanchildi. Mayli, endi davomini ko'ringlar. Yiqilib tushib, keyin yig'lab yurasan. Axir oldinlari chanada uchrarding-ku. Hech yiqilmasdim. Yiqilsam ham yig'lamayman. Yiqilmaysanmi? Yig'lamaysanmi? Yo'q. Unda o'tir. Mana senga yiqilmaslik-u, mana senga yig'lamaslik. Kay, men yig'lamayapman. Chin so'zim, yig'lamayapman. Kay! Bu yoqqa kel. Kela qolsang-chi.
Meni issiq o'choqqa o'tkazib qo'ymoqchimiding? Sovuq qotibsan shekilli. Qani beri kel. Haliyam sovuqmi? Sovqotib ketyapman. Og'riyapti. Mana bu yerim. Boshqa seni o'pmayman. Menga ishon, bolajonim. Bu yerlardan g'aroyib saltanat tomon ketamiz. U yerga borgach, hamma narsani unutib yuborasan. Yuraging muz parchasiga aylanib qoladi. Unda na shodlik, na g'am bo'ladi. Faqat osudalik va hissizlik. Bu chinakam baxt degani. Nihoyat qish tugabdi, ammo Kay qaytib kelmabdi. Kichkina Gerda uni bekorga kutibdi. Lekin nihoyat bahor kelgach, Gerda eng yaxshi ko'ylagini va yangi qizil kavushini kiyibdi-da, uxlayotgan buvisidan bo'sa olib, Kayni qidirib topish uchun yo'lga tushibdi. Kichkinagina, lekin jasur Gerda. Aytinglarchi, tutingan akam Kayni qayerdaligini bilmaysizlarmi? Bilmaymiz. Balki sen Kayni qayerdaligini bilarsan? Yo'q, bilmayman. Men hozirgina tug'ildim. Daryo, aytchi. Balki Kay cho'kib ketgandir. Mana kavushimni ol. Men qizg'anchiq emasman. Faqat Kayni qayerdaligini ayt. Meni sovg'amni rad etyapsanmi? Bilmasligim mumkin emas. Iltimos, ola qol. Minnatdorman, Daryo. Meni Kay tomon olib ketyapsanmi? Ehtiyot bo'l, qo'rqma. Voy, askarchalar! Shovqinni bas qiling. Bo'ldi dedim. Voy bechoragina qizaloq. Salom. Bu katta va tezoqar daryoga qanday tushib qolding, qizim? Men tutingan akam Kayni qidirib yuribman. Yura qol, yur.
qorning ochgandir, charchagandirsan. Qanday chiroyli gullar. Ulardan Kay haqida so'rasam maylimi? Seni o'zing gul misolsan. Ko'pdan beri mana shunday yoqimtoy, kichkinagina qizalog'im bo'lishini orzu qilgandim. Yotib damingni ol. Yo'q, yo'q. Men Kayni izlashim kerak. Uxla, uxla. Hammasini unut. Bu yerda o'tkazgan har bir kuning bir soatday tuyulsin. Hafta esa kunday. Uxla, uxla. Bu Kampirsho jodugarlikni bilardi. U yovuz jodugar emasdi. Faqat ahyonda hunarini ishga solardi o'z manfaati uchun. Bu gal esa nima qilib bo'lsa-da, Gerdani uyda olib qolishni istardi. Buning uchun esa qizaloq barini unutishi kerak edi. Kayni ham. Bu yerda nima qilyapman? Qayerga ketayotgan edim? Nima uchun? Hech narsani eslolmayapman. Mutlaqo. Nega ko'nglim bunchalik g'ash? Yuragimda g'am bor. Gullar. Gullar? Oq va qizil. Esladim. Kay! Iltimos, chalmang. Iltimos. Shovqin solmang. Kichkina Gerdaga rahmingiz kelsin. Eshik. Hurmatli eshik. Men Kayni topishim kerak. Iltimos, meni qo'yib yubor. Rahmat. Shamol? U yerda esa yoz. Kay! Здравствуйте. Здравствуйте. Меня зовут Карракс. Очень приятно. Почему вы гуляете так поздно? И совсем одна? Неужели вам не страшно? Мне очень страшно. Но я ищу Кая. Господин Каракс, может быть, вы знаете, где Кай? Кай? Вероятно, мальчик. Да-да, хороший, добрый, смелый.
Ой, смелый. Недавно у нас появился один такой. Может быть, это Кай? Появился. И очень понравился нашей принцессе. Кай не может не нравиться. И теперь она его от себя никуда не отпускает. Они стали неразлучными. Товарищами. Господин Каракс, скажите, как мне его найти? Нет, ничего проще. Я отведу вас во дворец. У него русые кудри. Смелые, голубые глаза. Конечно, Кай! Скорей, скорей, бежим! Подождите, не бегите. Ну вот, пришли. Как здесь красиво! Это моя невеста. Здравствуйте! Она служит в дворце. А это сестра нашего принца. Здравствуйте. Вы очень удачно попали к нам. Сегодня во дворце бал. Ну, вас не пустят во дворец. Почему? Но быть босая. Ах, босая. Умоляю. Ну, хорошо. Ждите. Позднее я проведу вас с черного хода. Спасибо. Ой, как хорошо. Все уже спят. Идем. Бежи. Возьмите, пригодится. Спасибо. Там кто-то стоит. Какая наивность. Ведь это только доспехи. А внутри, слышите? Пустота. Да, пустота. Ну, скажите, скоро ли я увижу Кая? Купите всех нас. Сюда идут. Yuragim dukullab ketyapti. Какая
Naqadar betakalluf gaplarni eshityapman, yura qoling. Ana yana bittasi. Eshityapsizlarmi? Ichi bo'm-bo'sh. Nima qilyapsiz? Axir u haqiqiy. Mana yetib ham keldik. Hozir uni ko'raman. Azizim Kay, uyg'on. Topdi. Voy, bu emas. U emas. Soqchilar! Soqchilar! Ushlang ularni! Bechora qizcha. Qo'rqma qizaloq. Aytchi, senga nima bo'ldi o'zi? Nima bo'ldi? Meni kechiring. Do'stlarimni ham. Biram qiziqki, sizni tutungan akam qaysiz deb o'ylabman. Uni butun dunyodan qidiryapman. Naqadar ajoyib. Nega qaqayib turibsizlar? Ularni qo'yib yuboring. Endi o'ngga o'giriling. Joyingizga jo'nang. Nega ko'z yosh to'kyapsan, bechora qizcha? Naqadar ta'sirli. Ha, bu Kay emasdi. Naqadar qayg'uli holat. Chindan ham Kay qayerda o'zi? Qani bir qaraylikchi. Qidirib ko'ramiz. Ha, mana u. Yerning muzli cho'qqisi. Ular haqiqiylaridan ko'ra qiziqarliroq. Sen haqsan, Kay. Naqadar bemisl aniqlik. Bironta ham noto'g'ri chizig'i yo'q.
Juda aqlli yigit bo'lib qolding, Kay. Ha, lekin ularni sira ifori yo'q. Kay, senga ko'p bor aytganman. Gullar ifori, go'zalligi va zavqi, shoirlar she'ri va muhabbat aslida yo'q narsa. Buni barini unutishing kerak. Kay, unutishing. Ha, unutishim kerak. Shodlik nimaligini bilasanmi, Kay? Yo'q, Go'zallikni-chi? yo'q, bilmayman. Muhabbatni nimaligi yodingda bormi, Kay? Muhabbat? Bilmayman. Meni yodimda Gerda. Gerda? Ha, Sen Gerdani eslaysanmi? ha, Hech qisi yo'q. Tez orada uni ham unutasan. Yaqinda yuraging butkul muzga aylanadi. Gerda, senga mana bu oltin aravani hadya etamiz. Mana bu issiq kiyimlarni ham. Iloji boricha yayov yurma. Yaxshi, yayov yurmayman. Qar, hayır. Rahmat sizga. Rahmat. Kayni tezroq topishingni tilayman. Hayır! Hayır, oq yo'l Gerda. Odamlar va jonivorlar biram mehribonki. O'zbekcha filmlar va seriallar makoni aslmedia.net. Oltin, moyna, qizaloq. Uni qarang, qanchalik oppoqqina, do'ndiqqina. Seni pishirib yeb yuboramiz. Qani beri kelchi. Voy, yana tishlashni boshladingmi? Hay, yaramas qiz. Qulog'imni qo'yib yubor. Yaramas. Nari turing, bu meni o'yinchog'im. Mo'ynali muftasini-chi? Bu yoqqa bering. Onangga qo'l ko'taryapsanmi? Voy, voy, voy. Qani hammangiz nari turing. Qo'rqma, ular senga tegishmaydi. Toki meni jahlimni chiqarmaguningcha
Xo'p, Qo'lqoplaring zo'r ekan. mana ola qol. Qalpoqcha. Uni ham Qani, ketdik. Shamoldan o'zishga ildam chog'laning. Qani uchqur otlar, parvoz aylang-chi. Mayli siqorishga shahdam otlaning. Sizga madad bersin shavqatsiz qamchi. Hoy, qani yordamga shoshilinglar. Bo'la qolinglar. Ish yoqmaslar. Qabul qilib olinglar. Qaniki? Mana bularga qara. Bular meni jonivorlarim. Ma, ushlab ko'r. bechoralar. O'rmon jonivorlari. Salom, Biyashqa. Qani, raqsga tush. Raqsga tush, Biyashqa. O'yna. Uni qiynama. Bilaman. Bekor gap. Befoyda rahmdillik. Endi sen ham meni jonivorlarim bilan yashaysan. Malika. Men malika emasman. Men oddiy gerdaman. Men dunyo kezib, tutingan akam Qayni izlab yuribman. Tentaklik. U qayerda o'zi? Bilmayman. O'ta ketgan tentaklik. Qani, bir boshdan gapirchi. Aytib bera qol. O'shanda Chana g'oyib bo'ldi. Qayni noma'lum tomonga olib ketdi. Manguga. Yo'q, ular seni o'ldirishmaydi. Yaxshisi o'zim seni o'ldiraman. Biz bilamiz. Ha, bilamiz. Qayni qayerdaligini bilamiz. Uni qor malikasi olib ketdi. Qor malikasi? U uyimizni oldidan uchib o'tdi. Laplandiya tarafga qarab, uni sovuq nafasidan hamma muzlab qoldi, faqat biz omon qoldik. Laplandiya? Qayerda u? Uzoq shimolda. U yerlar naqadar ajoyib. Bu yana qanday bema'nilik? Qayni qayerdaligini bilishar ekan. Bo'ldi, yig'lama. Xo'sh, nimani bilasizlar? Bilamiz. Bilamiz. Biz hammasini bilamiz. Men ham bilaman. Bilasan? Bilasan.
Quloq sol, seni ozod qilaman. Evaziga esa qizni anavi qor malikasini oldiga olib borasan. Qanday yaxshi. Minnatdorman. Hoy, sizlar jim bo'linglar. Bo'lmasa fikrimdan qaytaman. Iltimos, bo'lmasa fikridan qaytadi. Shoshilmasang-chi. Mana senga qalpog'ing. Rahmat. Qo'lqoplar. Mufta. Rahmat senga. Yo'q, muftani o'zimga qoldiraman. Qani, tezroq bo'la qol. Senga hammasi uchun rahmat. Rahmat. Bo'ldi, qali yig'lama. Xo'sh, balki fikrimdan qaytganim yaxshidir, a? Xayr. Befoyda ko'ngilchanlik. Qani tezroq ket bu yerdan. Chaqmoqday uch. Qizchani ehtiyot qil, eshityapsanmi? Alvido. Befoyda ko'ngilchanlik. Sizlar ham yo'qolinglar. Qani tezroq. Sizlar ham uchib keting. Hammangiz yo'qoling bu yerdan. Ko'zimga ko'rinmang. Befoyda ko'ngilchanlik. Bas qil. Tegmanglar menga, iltimos. Tinch qo'yinglar. Tezroq bo'l. Azizim, tezroq. Bo'la qol. Iltimos qilaman, yura qol. Bechoralar To'g'ri, qor malikasi bu yerlardan o'tgandi, lekin bunga ancha bo'ldi. U bu yerlardan nariga Finlandiya tomonga ketdi. Meni akamchi? Ha, yonida bir bola bor edi. Juda sovqotgani ko'rinib turardi. Bukay. Azizim, iltimos, qayni topishimiz kerak, tezroq. Attang, qog'ozim yo'q-da. Ha, mayli. Mana shunday. Buni qari fin kampirga berib qo'y. U senga yordam beradi. Qani shoshil. Tezroq bo'l. Men yana ozodman. Biroq hozir shoshilyapman.
Voy sho'rim. Bay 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 bay. Yordam ber gerdaga. Kay, uni qutqarishim kerak. Unga 15 ta pahlavon kuchidan ber, iltimos. Yo'q, bu qizaloq shuqadar kuchliki, har qanday jodu befoyda. Axir sodiq yurakdan kuchliroq narsa bormi dunyoda? Shoshilish kerak. Uxlayotganim yo'q, uyg'oqman. Bay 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 bay. Qo'lqopchi, qalpog'ing qoldi. Bay bay bay, kiyinib olmading-ku. Etiging qoldi-ku. Po'stiningni kiyib ol, po'stiningni. Bu sendan o'tinaman. Oldinga yur, iltimos. Kayni qutqarishimiz kerak. Eshityapsanmi? Azizim, tura qol. Bilaman, holdan toyding. Bilaman. Lekin iltimos qilaman. Tura qol. Men seni izlab keldim. Kay. Kay. Bu men yerdaman. Sekinroq. Men tergan shaklni buzib yuborma. Kay.
juda issiq. Og'riq bor, mana bu yerimda. Voy! Bu muz parchasi-ku. Gerda, Taniding! Qanday yaxshi! Gerda. Gerda. Kay! Qor malikasi. Qochdik bu yerda. Qochdik, Kay! Befoyda. Malika! Kay! Endi seniki emas. Buni senga bermayman. Bermayman. Nega indamaysan? Ket! Eshityapsanmi? Ket! Baxtli bo'linglar. Rahmat! Yaxshi qolinglar. Xayr! Baxtli bo'linglar, bolalarim. Rahmat sizga. Xayr buvijon. Baxtli bo'linglar. Rahmat! Xayr buvijon. Baxtli bo'linglar. Xayr! Hammasi uchun rahmat. Xayr! Bizni gullarimiz. Ular yana gulladi. O'ylashimcha, ularni, shuningdek sizlarni ham oldinda ko'p g'aroyib ertaklar kutyapti. Meni ertagim esa ko'rib turibsiz. Tugadi.